Mobile Legends o'yinida ko'pchilik ushbu 5 ta xatoni takrorlab, ko'pincha yutqizadi. Agar siz bu xatolardan birortasini qilgan bo'lsangiz, menga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Birinchi xato geroylar noto'g'ri pozitsiya tanlashi. Tank doimo urushni boshlab berib, oldinda turib uron yutish kerak. ADK va Mak orqadan turib uron berish kerak. Assassin esa joni kam va uronni katta beradigan geroyni ushlab tezda o'ldirib yuborish kerak. Ikkinchi xato minikartaga qaramaslik. Minikartaga har 2-3 sekundda qarab, analiz qilib, geroylar qayerda yurganini yoki qayerda urush bo'layotganini analiz qilib turinglar. Uchinchi xato ko'p kill qilish yutish degani emas. Bashnya urish, Lord va Cheripaha butun matchni o'zgartiradi. To'rtinchi xato faqat bitta geroyda o'ynash. Faqat bitta geroyda o'ynash rangni tushib ketishiga sababchi bo'ladi. Bitta geroy ban olsa, bu muammo, agar counter pick olinsa yana bitta muammo. Kamida 2 ta yoki 3 ta geroyda o'ynashni tavsiya qilaman. 5-xato o'yin ichidagi topshiriqlarni qilmagan o'yinchi sekin rivojlanadi. Emblema kuchsiz qoladi, shu sababli uron kam chiqadi. Bu mayda narsa emas, bu asos. Agar siz bu haqida to'liqroq tushunmoqchi bo'lsangiz, Telegram kanalimda batafsil tushuntirib boraman. Bemalol o'tib ko'rishinglar mumkin.